Hammaga salom. Barselona o'z maydonida Borussiyani qabul qiladi. Camp Nou'da Dortmundliklar tajriba yurgan Yevropa Superligasi doirasida. Borussiya, Bavariya, Inter Milan, Juventus, Napoli, Leicester, Chelsea, United City hamma klublar tajriba yurishgan. Superligaga. Boshladik Eldor Shomurodov. U bilan hozir Robert Lewandowski. Molin, Brandt. O'yin qoidasi buzildi. Orqaga qaytamiz. Burchak to'pi. Yaxshi. Lewandowski, Rafinha ekan. Brandt. Gol. Julian Brandt gol urdi. 1-0 yutqizganmiz hozir. Hozir to'p bilan Rafinha. Yaxshi. Va gol qurilishiga bir baxya qoldi. Hozir Shomurodovga sariq kartochka. Kishi ham pasmay. Juda qiyin o'yin o'tkazamiz va mag'lubiyat hozircha. Biror taniq pas yo'q, hammasi qiyshiq. Schulz, Brandt. Juda ham yaxshi. Bu bilan Bernardo. Rafinha oldirdi. Davut. Va! Nima qildi hozir? O'zi ham tushungani yo'q. Hummels. Brandt. Zagadu. Bellingham. Schulz. Out. Judayam yaxshi. Umuman imkon yo'q. Offside. Professional rejimda o'ynayapman, shuning uchun qiyin juda. Daniel Molin yetkazib berildi to'p. Va afsuski gol ura olmadi hozir. Va birinchi taym tugadi. 1-0. Brandtning goli yagonaligini saqlab turibdi. Ikkinchi gol. Ikkinchi taym to'g'riroq. Barselona, Borussiya Dortmund. Mag'lubiyat hozircha. Turnirdagi ilk mag'lubiyatimizni qabul qilib olamiz shekilli. Superliga doirasidagi o'yinni eslatib o'taman. Koulibaly, Bernardo Silva, Rafinha, Lewandowski va qoyillikim bor, umuman bexato o'ynayapti. Sal qolganda hozir 3-0 bo'lardi hisob, 2-0 bo'lardi. Bo'ldi, yedik. Bunaqa yemagandik, lekin tan olish kerak.
Ha, yok. Robert yetip gelmedi. Jüdayam yaxşı. Zarba. Va buna hücumlardan keyin gol olish kerak o'sha. Foydalana olmadik. Brandt. Zagadu. Ройс. Молин. Амалладик. Шомурадов. Олдырдик. Кутулмаганда. Ва турнирдаги эң ёмон ойинимизни ўтказдик бугун. Боруссия ҳар томонлама туташади бизни. Mana qandoq hujum qilish kerak emas, ko'rib turibsizlar. Juda ham yaxshi. Hammasi besamar hujumlar. Bo'ldi. Kinolga mag'lubiyatga uchradik. Demek turnir jadvalidagi o'rnimizni hozir kuzatamiz. Pastki o'ringa tushib ketdik menimcha. Mana natijalar bular. Bular esa turnir jadvali. Demek 6-o'rindamiz. 1-o'rinda Parij, 2-o'rinda Sisi. Kim Liverpool, Juventus, qayer salomat bo'ladi.